Baliq moyi. Baliq moyidan mo'ljallab 200 gram solasizlar. Bu tovuqlari tuxum tug'mayotgan. Orqasida mana issiq qaynagan suv. Buni ko'p bermaysizlar, esinglarda tursin. Bu tovuqni qo'tir chiqazib yuborish mumkin, qo'tirga. Buni kallalariga qo'tir chiqarish mumkin. Mana bug'doy yorma bu, bug'doyning uni bo'ladi. Buni solamiz. Bu tayyorlayotgan retseptim 40 ta tovuqqa, 40 ta. Makkayni uni, bug'doyning uni. Mana bir sirni ochay, aka-ukalar. Tovuqim tuxum tug'mayapti deydiganlarga srochniy tashab qo'yinglar. 20 gradus minus sovuqlarda ham meni tovuqlarim tuqqan mana shu narsaga. Kepek solamiz mana. Bitta bir 600 gram. Issiq bersanglar ham hech narsa qilmaydi. Ukalar mana buni aralashtiramiz. Mana qaranglar, buni holva bo'ldi o'zi ham, holva. Buni yegandan keyin tug'ishi 100% javob. Tug'maydigan tovuqinglar ham tug'ib yuboradi. Buni qaranglar, mana issiqqina. Hech narsa qilmaydi. Endi qaynab turgan suv emas, qo'lda tiqsa bo'ladi. Yana qaynoq suvni berib qo'yib, yana tovuqlarni salbiy oqibatlarga olib kelib qo'ymanglar. Mana ko'p murojaat bo'ldi. Ko'plab murojaat bo'ldi. Shu muammo tuxum tug'masligi. Mana tuxum tug'dirib yuboradi mana. Xudo xolasa. Mana endi buni tovuqlarimizga beramiz. Mana maza qilib yeb olishyapti mana. Kechki ovqatga, bu kechki ovqatga. Ertadan tuxumni shaqillatib qo'shadi endi. Bugungi natija bularniki, dakenlarniki ortda. Mana qarashadi. Pastga yeb olishdi ular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Parrandash ishqibozlariga tashlab qo'ysanglar, video foydali bo'lsin. Joyiga chiqib ketdi. Yetimchamiz joyiga chiqib ketdi. Mazza qilib yeyishyapti.